Mana buni o'ldirsa bo'ladi. Kirish joyi bo'lmagiru, а так endi чётко. Стоп, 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 baribir yemadi. Bizga решётка kerak bolalar. Okey. Go, решётка qilib kelaylik. Jamol, wo, ulayda. Sen yaxshi quruvchi chiq ekan, a? Yaxshi, men suv icholmasam, zo'r kerak emas, mana Jamolga o'xshab. Xuddi o'zingga o'xshatib qurgansan-ku uyda. Turishini qaranglar buni. Wow. Buqdan ham hech nima qilmagan, hali. Okey. Yana zombini ovozi. Okey, uni zombilar ketdi. Endi obunachilar, biza asta balkonga o'tsak ham bo'ladi. Balkon ishiga mana bu yerlarga bloklar kerak. Okey, bu yerni butunlay blok qo'yaverish kerak, lekin menda blokni o'zi qolmadi. Jamol, o'zi qara, kech bo'lyapti. Bitta uxlab turamiz, a? Menga bunday blok kerak emas, menga taxtali blok kerak. Biza taxtali blok ovlashga chiqamiz. Borib ko'proq taxtali blok olib kelamiz. Tushundingmi? Let's go. Ovqatlarni oldik. Mush kech bo'ldi. Bu uyingga kirdi, uxla. Oppa, tepaga chiqamiz. Yo, bismillah. Ye, hali kech bo'lmabdi. Uxla endi. Jamol nima qilyapti ekan, a? Hozir asta boraylikchi. Xo'p. Ana o'zi ko'rganday bo'ldim Jamolni. Okey. Jamol. Nima, hamma bloklar oddiyda, mana blok nima bo'lgan bu yerga? Bu ham bo'lmabdi-ku, bo'ldi, o'zing yopib qo'y. Bo'ldi, uxla, kech bo'ldi. Hech nima qilmayapti ham. Xo'p, biz ham uxlaymiz. Uxla endi. Men hali ham uxlab bo'lmayapti. Jamol, senga ham uxlab bo'lmayaptimi? Kech bo'ldi-ku, mana oy chiqyapti. U chiroyli tun. Yo, endi uxlaymiz. Let's go. Ye, nima uxlab bo'lmayapti? Ye. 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 Biga ham uxlab bo'lmayapti. Ye, biga ham. Ye. Nega o'lsam ham uxlamayman-u? Shuning uchun yo'qol. Ochma eshikni, yo'qol kel. Voy, bashi, u deydi. Ye, ye. Bo'ldi, uxla, kech bo'ldi. O'ynashni vaqtmi hozir? Sahroga qolib ketganmiz o'zi. U endi uxladi, uxla, uxla. Jamol, bu yoqqa. Короче, qara, bizning keyingi qilayotgan ishimiz ko'proq taxta olib kelish, chunki mana bu yerni biz balkon qilamiz. Topni yopmaymiz-da, просто yani tashqaridagi qarab turish uchun chiroyliroq joy qilamiz, tushundingmi? Okey, qara endi. Hozircha borish xavfli. Shuning uchun seni o'zingni yuboraman. Bu, olib kel, bir ikkita daraxtlar. Men uyda qolaman, bir ikkita ishlar qilaman. Yo'qol bu. Короче, bolalar, xo'p, Jamolni yuboryapti. Toporing bormi? Okey, yo'qol endi. Bo'ldi. Bunaqa xavfli paytda biza chiqishimiz shart emas. Ya'ni Jamol ham o'zi eplab ketadi. Xo'p, bizaga nimalar bor? Temirlarni qovurib qo'yamiz. Go, bolalar. Bo dedim senga, tezlash. Iloji boricha ko'proq taxta olib kel, oddiy taxtalar emas, ana uni живой taxtalardan olib kel, tushundingmi? Keyin qara, oddiy yer topsang ham olib kel, mana bunaqa cho'lligi yer emas, oddiy yer topsang olib kel, biza mana bu daraxt topdikku, o'shani ekib qo'yamiz, tushundingmi? Давай, yo'qoling. Уже, a, to'xta, o'zi, hali ham shamol bo'lyapti. Bo, borur. Xo'p, biz uyni ishini qilib turamiz endi. Короче, bolalar, biz nimalar qilishimiz kerak? Kerak narsalarimizni tiqib qo'yamiz va bizada daraxt bor rostdan qani. Xo'p, daraxtimiz qani? Mayli. Topilib qolar keyin ham daraxt. Qani Jamol? A, ketdi menimcha uzoq safarga. Mayli. Ha, ana, Jamol! Bir baqqaman, kerak, chaproq. Ha. Agar bargini ham yurib, aqqa emas, kerak, arqinga, arqinga. Garang! O'zim, voy, shamol olib ketyapti, Jamol! Jamol, shamol! Uyga kel, qayt! Shamol boshlandi, qansa? What the fuck? Jamol, uyga kel! Oh shit! Oh, Jamol! Men bo'ronga qolib ketdim! Jamol qani? Oh, wow, yo'q, yo'q, o'lib qolma. Nima bu meni? Nima bu? Hech nima yo'q. Jamol! Oh shit. Ketdi. Ko'rdinglarmi Jamolni yurganini? Tepaga yuruvdi boya. O'lmayman. Yo, o'zi xilla pastga tushdim, ko'p bola. Yana bu tomonga tiralamiz. Oh shit, biz tushyapmiz. A, inani uxlama, xayr. Aytgancha bolalar, sizlarga bitta yangilikni tanishtirsam. Bilasizlar, men kanallarni sizga ham arzon narxlarda kanalingizni reklama qilish kerak bo'lsa, Telegram ссылка mizni коммент va описание da qoldirganman. Qaysi kichik kanalimda reklama qilish kerakligini esa sizlar aytasizlar va men siz aytgan kanalda reklamangizni chiqaraman.